Assalomu alaykum akalar, men sizlar bilan bugun Ronas. Mana 2 haftadan beri video chiqmay, endi chiqyapti. Bugun Minecraftda nima qilamiz? Bugun aka nima qilib turayim? Hechmisizlar o'zinglar ham to'g'risi video chiqishini rosa kutayotgan do'stlar, bugun to'g'risi sal cho'zilishlar bo'lib ketdi. Bundan buyon xudo xolasa ko'p-ko'p video chiqib turadi. 300 taga ham 6 ta qolibdi bolalar, 6 ta. Davay. Obuna bo'lmaganlar, yangilar bo'lsa, obuna bosib qo'yamiz. Go. Bugungi videoda nima qilamiz? Nimaga men flat ochib kirib oldim? Savol. To'xtanglar hozir. Biz masalan nima desak bo'ladi? Bu oddiy Minecraft, to'g'rimi? Oddiy Minecraft. Ya'ni sekinlashtirilmagan oddiy Minecraft. Nimaga buni deyapman? Masalan, biron nimani buzsak, biron nimani masalan unda mayadan olib turib, nimaga bunaqa savol? Bola men suruv, suruv olashyapman bolalar. Aytdim hech balo yo'q dedim. Короче, biz masalan biron nima, masalan nima, masalan mana uni oddiy portlatdik deylik. Oddiy portlatamiz. O'zini nimasida. Uni otdik o'zini nimasida. Короче, biz bu videoda nima qilmoqchiman? Hozir ko'rasizlar. Lekin mana shular sekinlashtirilgan nimalar ko'rgansizlar masalan? Hozir ko'rsataman. Bilmaganlar uchun yangilik, bilganlar uchun nima? Короче, mana shu yerda oxiriga tushamiz bolalar, qaranglar. Oxiriga tushamiz. O'chirib turib xohlagancha son yozib olaman. Xullas 4 talik son xohlagancha tushadi, keyin o'zi to'g'rilab oladi. O'zini nimasiga qo'yib qo'ydi. 4096. Endi qaranglar bolalar. Masalan, biz ko'ryapsizlar? Ko'ryapsizlar? Ana qaranglar. Hozir otinglar. Qani mana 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 ketishini ko'ryapsizlar? Bilmaganlar uchun yangilik bo'ldi. Masalan, biron nimani ursak 3 ta qarang, uchyapti, uchyapti. Masalan, biron nima portlatsak. To'g'risi, bugungi video to'g'risi bunaqa ketsa ko'p vaqt olmasa kerak-a. Xullas, bugun har xil narsalar sinab ko'ramiz shu tarzda. Masalan, nima sinasak bo'ladi? Biz давайте hozir xayollarga o'tsak. Nima, bu yerdan zombi olaylik. Zombi qani, men ko'zim ko'rmayapti. Mana zombi. Zombi jitel. Nimaga mana shu tuxumni mana shunaqa qilib tashlashgan? Yoqmayapti to'g'risida. Lekin mana shu yerdan men jitelni tuxumini topolmayapman. Ha, topdim. To'xtanglar-da, buni nima qilaylik? Kech payt qilaylik-da. Timi. Короче, zombi yonmaydi shunda. Mana uni qo'ydik. Давай. Hay billa, mana buni qaranglar. To'xtanglar. Oh, ana. Akrobatический. Oh. Oh. Ko'zi olma. Biz yana nimalar qilsak bo'ladi? Daraxt o'stirsa nima bo'larmikin, nima deydi? Sekinlashib o'sarmikin? Qani, voy. Ya bunga aloqasi yo'q ekan. Masalan, blok olaylik. Любой bitta loy ham bo'laveradi. As, qilib olayda, qaytaman. Короче, bolalar, mana nima qildim? Mana shuni nima qilib ko'raylikchi, qani. Qilicham bor. Ketdi. Nima yuz beradi? Nima yuz beradi? Har bola keyingi video nima bo'lsin? Bedwars yoki parkour, bolalar bilan gaplashaman. Kim mana asli nima qilsa, ashuni o'ynaymiz. Bedwars yoki parkour. Ichidan ham yuribdi bu, bemalol. Do, deb haligi nima qilib berdi. Yehe. Yehe. Biz yana nimalar qilsak bo'ladi? Nimalar qilsak bo'ladi? Biz nimalar qilsak bo'ladi? Men короче oladigan narsalarni oldim. Misol uchun mana ichiga o'q qo'ysak. Qanday Minecraft qayerga o'xshab bo'lar ekan? Bu rosti. Bunday ham bo'lardi-yu endi. Man unga o't. Sekin yonsa. Biz demak biz shunchaki yorug'lik tezligida bo'lib qolamiz shekilli. Misol uchun. Misol uchun. Uni umamcha desa tushadigan bo'lsa. I, ana chort. Ha, xullas. Nimaga men bitta gap aytaymi? Nimaga men hali o'tgan safarligi videoni qo'ymaganim sababi haligi nima deydi? O'tgan video bo'ldi-yu, 11 kundan keyin video. Bilmadim nimagadir haligi aktiv pastligiga uni qo'ygim kelmadi. Давай, poyezd uchib ko'rsa nima bo'ladi? Давай. Qani? Ye. Bab o'tib ketdi. Bab o'tib ketdi. Aktiv pastligami yo nomni tushib yuborganmanmi, o'yin yaxshi emasmi? Agar mana shu videodan keyin Bedwars chiqadi, yo Bedwars yo parkour bittasini tanlaysizlar. Keyin o'qqan. Bedwars yo parkour bo'ladi, tanlaysizlar xullas, o'zingizlarda nima tanlovinglarga qarab men shuni o'ynayman. Va bugungi video shu bo'ldi. Yo'q, to'xtanglar. Trendlarimiz ko'p, bolalar, ekstrendlarimiz ko'p. Masalan, mana unda. Qani? I, tushib. I. Вообще nima bo'lib ketar ekan? Ana shu Bedwarsmadan keyin bolalar. Mana shu o'zinglar nimalarga qaraymiz, nima deydi? Nima desa bo'ladi? Mana shu nimada survival qilib ko'raman. Rostdan mana shu nimada survival qilib ko'raman. Mana bu eksperimentchani ham o'tkazib ko'raylikchi. Maydan turuvmiz a. Yettu. Sekinlashganini hisobiga nima ham bo'lib ketar ekan? Notalar mandaroq otamiz. Tushar. Oh. Nima yoniga tegmadi? Savol. Nimaga mana yonmadi? Yana nima qilsa bo'ladi? Bolalar, короче, bu oxirgi eksperiment, shu bilan video tugaydi. Poyga. Poygacha qurdim o'zimcha, o'xshaydimikan? Mana e'tibor bermaslar har qilib tashladim mana. Короче, ketdi. Oh, ketdi. Ketdi. Fermachi yutadimi yoki oddiy aholi yutadimi? Go. Mana go. Go, go, go. Ha, uka, давай. Давай, uka, давай. Bitta ham yutasan, давай. O, menimcha mana yutadigan o'xshayapti. Kim yutar ekan? Bo'ldi, ferma. Fermachi keldi. Buni tabriklaymiz. Buni esa bu ham qoldi. Bedwars deganlar like bosamiz. Nima deganlar? Parkour deganlar comment. Agar fikringlar bo'lsa, Bedwarsda ham kommentga yozaverasizlar. Bo'pti, menga obuna bo'lish esdan chiqmasin.